tushuntiradi ular. Meni ham o'zim ishkanlarim bor, u ilinmasdi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum, va alaykum assalom va rahmatulloh. Qanday yerdamisiz? Keldik mana. Nima mavzuda bahs bo'lyapti? Bahs mavzu bir bu yigitni bir suhbatida eshitgandik. Shunda vaqti bo'lmagandi, bir ikki savollarimiz bor, savollar berib turuvdik. Bu yigit hozir Baqara surasi 38-chi oyatni tushuntirib beradigan so'rayapti, keyin yana bitta sura oyatini aytyapti. Shuni haqida bizga avval shunga javob kerak, keyin yana suhbat davom ettirardik inshaalloh. Mavzu nima o'zi? Hozir nima tushuntirib berish kerak deyapti bu kishi. Muzaffarmi otilimi? Muzaffar, men savol berdim, boyagi hadislarni olish to'g'risida savol berdim. Shundan keyin dinni qanday olayotganimizga anaqa beryapmiz-da, urg'u beryapmiz-da. Boyagi sunnat inkorchilari tomonidan qanday olinadi, biz tomonidan qanday olinadi? Sunnat inkorchilari o'zi Qur'onni ham olmaydi. Aslida Qur'onni ham o'sha sunnatga qilgan bahonalari bilan mantig'imizga to'g'ri kelmayapti deb o'zgartiradi. Bular o'zini mantig'ini din deb olishgan. Sunnat inkorchilari o'zi alohida din, islomga umuman aloqasi yo'q bularni. Bular kerak bo'lsa Injildan ham olaveradi, lekin o'zini fikrini o'nglash uchun kerak bo'lsa falsafadan ham olib kelaveradi, yahudiylardan ham olishaveradi. Namoz haqida so'rasangiz, yahudiylar namozini misol keltiradi. Ha, sunnatda kelgan namozni inkor qilishadi, yahudiylardan kelgan namozni olishaveradi. O'shaning uchun sunnat inkorchilari bilan o'sha qaysi ma'noda sunnat inkor qiluvchilarni ham turlari ko'pda. Ba'zilari mutlaq inkor qiladi, masalan 19-chilarga o'xshagan 19-chilardan o'sha Edip Yuksal sunnatni hammasini kulliyan inkor qiladi. Ba'zilari bor, sunnat Qur'onga munosib kesa olamiz degan bahona bilan o'zlarini aqllariga to'g'ri kelmagan hadislarni inkor qilishadi. Ba'zilari bor, o'sha Qur'onga emas, o'zimizni aqlimizga to'g'ri kelmagan deb da'vo qiladi. O'shanda ham shu mezon. O'shuning uchun mavzuni bilaylik, qaysi mavzuda suhbatlashamiz. Qur'on o'zi, masalan, Muzaffar shuddami? Qur'on o'zi tarixiy kitobmi yo unga amal qilinadigan qiyomatgacha amal qilish sobit qolgan kitobmi? Muzaffar, sizga savol bo'ldi. Agar mana shu savolga javob bersangiz, bir yo'lga tushib olardik, o'sha yo'lda bir suhbat fikrlar almashardik. Qur'oni Karim tarixiy kitobmi yoki qiyomatgacha amal qilinadigan kitobmi? Obid kitobmi? Ha, gaplashishga xohlashmayapti shekilli, imkoniyatlari bor edi. Hozir savolga javob bo'lsa bo'ldi deganda, agar domla boyagi oyatlarga kirishsak, balki bu bolada bir anaqa bo'lar, savolimga javob olmayapman degani nima bo'ldi? Ikkinchi 38-chi oyat Baqara surasida Odam alayhissalotu vassalom bilan Havvo onamiz va shayton o'rtasidagi bo'lgan bahs munozaralardan keyin Alloh taolo ularga buyuradi. Ya'ni a'udhu billahi minash shaytonir rajim. Qulna habitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ularga ya'ni Odam, Havvo va shayton shu jamoaga aytdik. Shuni aytganimizni eslang. Undan hammangiz tushing, ya'ni jannatdan. Ihbitu pas, yuqoridan pastga tushish, jannatdan yerga tushishlikka buyruq. Mendan sizga hidoyat kelajak, deyapti Alloh taolo. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan. Bas albatta mendan sizlarga hidoyat kelajak. Fa man tabi'a hudaya, kim mening hidoyatimga tobi ergassa, fala khawfun alayhim. Ularga xavf ham yo'q, wala hum yahzanun, ular mahzun ham bo'lmaydilar. Oyat tarix Odam alayhissalotu vassalomni jannatdan chiqishlari to'g'risidagi mavzuni bahs qilyapti.
Endi bu yerda nima ularga tushunarsiz bo'ldi? Nima savollari bor? Bilaylik. Shuddan faqat Qur'onga ergashish kerak degan gapni chiqarmoqchi bo'lyaptimi bular? Nimani so'rayapti o'sha bilaylik? Savolimga javob hozircha yarim bo'ldi. Endi 9-chi sura 32-chi 34-chi oyatlarni o'qing va tarjimasi to'g'risida bilimingiz boricha tushuntirishga harakat qilib bersangiz. 9-chi sura nechinchi oyat? 32 32 nechchi? 4-chi. 32 dan boshlab 34-gacha. Xo'p. Tavba surasi ekan bu. Tavba surasi. Alloh taolo aytayapti: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Yuriduna an yutfi'u nurallohi bi afwahihim wa ya'ballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun." هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب alim. Shungacha 34-a? Tamam. Xo'p. Bu yerda Alloh taolo aytayaptiki, 32 34. Bu yerda Alloh taolo aytayaptiki, bu oyatni yuqorisida o'zlarini ahborlarni, ruhbonlarini, ya'ni din liderlarini Allohdan o'zga rob qilib olganlar, Iso Masihni rob qilib olganlar haqida Alloh taolo tanqid ya'ni oyatini nozil qilib davomida shuni aytyapti: yuriduna ayyutfi'u nurallohi bi afwahihim. Allohning nurini og'izlari bilan o'chirmoqchi bo'ladilar. Ya'ni Qur'ondagi oyatlarni, nurni, hidoyatni o'chirmoqchi bo'ladilar. Qur'onni inkor qilmoqchi bo'ladilar, sunnatni inkor qilmoqchi bo'ladilar, payg'ambarlarni inkor qilmoqchi bo'ladilar. Va ya Alloh, Alloh taolo yuz o'giradi. Illa ayyutimma nurahu. Faqat va faqat o'zining nurini tamomiga yetkazishdan yuz o'girmaydi. Walau karihal kafirun. Qur'onga kofir bo'lgan, sunnatga kofir bo'lgan, murtad kofirlar yoqtirmasalar ham. Huvallazi, Alloh shunday zotki, arsala rasulahu, rasulini risolat bilan yubordi. Arsala rasulahu bil huda, hidoyat bilan yubordi. Va dinil haq, hidoyat va haq din bilan yubordi. Haq din bu yerda Qur'oni Karim, hidoyat Rasulullohni o'sha Qur'oni Karimni tushuntirib bergan sunnatlari. Nimaga bu ikkalasini bunday qilib yubordi? Liyuzhirahu ala dini kulli, boshqa din deb atalganlarni hammasidan g'olib bo'lish uchun. Walau karihal mushrikun, o'sha o'zini liderlarini rob qilib olgan mushriklar garchi yoqtirmasalar ham. Ey iymon keltirganlar, ya ayyuhallazina amanu, inna kathiran minal ahbari var ruhban, albatta ahborlar, ya'ni din nomidan liderman deb turib olganlar, ya'ni islomdan boshqa ruhbonlarni aytyapti. Ruhbonlar o'sha katolik cherkovini egallab olganlar, dinni faqat monopoliya qilib biz dindormiz, sanlar menga bo'ysunishing kerak degan ruhbonlar, la ya'kuluna amvalan nasi bil batil, odamlarning mollarini botil yo'l bilan yeyishadi. Va yasudduna an sabilillah, Allohning yo'lidan to'sishadi. Vallazina yaknizuna zahaba wal fiddata, tilla va kumushlarni kanz qiladiganlar, ya'ni xazina qilib asrab olib qo'yadiganlar, wala yunfiqunaha fi sabilillah, o'sha mol mulklarini Alloh yo'lida infoq qilmaydiganlar, bas ularga alamlantiruvchi azobning bashoratini ber. Xo'p. Bu yerda nima muammo bo'ldi endi sunnat inkorchilariga? Endi siz hozir mana o'qidingiz,
32'den ta 34'geçe. Keling endi men sizge original versiya tercümeni takdim kılaman ve bunu dikkat bile eşitip kançalik hatalıgını menge aydi. Ular Allah'ın nurunu ağızları bilen öçürmakçı boladılar. Allah ise öz nurunu tolup tamamıge yetkezdi. Egerçi kafirler kançalik yoktırmese de, o öz Resulünü doğru yol ve hak din ile özara haklar rivayesige esaslengen içtimai münasebetler tizimi ile yuborgen. Müşrikler kançalik yoktırmese de, bu tizimni başka tizimlerden üstün buluşunu idara etken. Ey iman keltirgenler, ahbar ve rahboyinlerinin ekseriyeti halkının malını nahak yeydi. Odamlarning Allah'ın yolidan qaytaradi. Oltin ve kümüş hazine kılıp, g'amlab Allah yolida infok etmeydiganlarga alamli azob haqida xushxabar ber. Endi sizning tarjimangiz arab tilida o'qiyapsiz, lekin tarjima qilinganda mutlaqo arab original tercümeye mutlaka mos emas. Bunu kanda izohlaysiz? Hozir sizniki mos bo'ldi mı Arapça originalga? Men mosini okudum sizge. Qani o'qing-chi, qatta ijtimoiy degan gap bor arab tilida. Siz o'zingizni o'qiganingizni hozirgi meni tercümemge moslang ve o'zingizni tercümengiz to'g'riligini menga isbotlab bersangiz, men juda xursand bo'lardim. Arabchani bilasizmi? Arapçanı bilas mı? Cevabınız ne kütüyep mi? Arapçanı bilas mı? Savalınızga cevap verdim. Cevabınız ne kütüyep mi? İşitmedim de ben. Arapçanı bilemen dedi mi? Kim işitti? Yok bu. Şimdi yaklaşan da biz soval verip cevap vermeydi. Yok uz Arapçanı biledim bu. Hazır menge soval veri yaptım. Menge Arapçadan okuyanıyızını, orijinalge münasipliğini ispatla birseniz kursan bulamayın diye yaptı. Bunu kursan kılış için Arapçanı bu biliş gereği mi birinci? Yok. Bilmegen narsasını ben kanak ispatla biremem bunge. Uşanı soru yapmam da. Hadır bu okudu alakattan benimce hani mal yoldaşı kitabından okudu benimce. Ötte içtimai alakalar deyip gitti yaptı. Kur'an'da içtimai alakalar degen cümle yok. Uşengi Arap dilini biledi mi? Kim biledi bu bala hakkında kimde malumat var? Mana shunday savol paydo bo'ldi. Ha? Sizga qo'shimcha yana savol paydo bo'ldi. Sizning diningiz o'zingiz yaxshi bilmagan odamlarni haqoratlashga buyuradimi? O'zim yaxshi bilmagan emas, yaxshi bilgan, dinga xiyonat qilgan, payg'ambar alayhi salatu vasallamni sahobalarini haqorat qilgan odamlarni ya'ni gapiga munosib javob qaytarishlikka izn beradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlarining amakilari Abul Hakamni Abu Jahl deganlar. Abu Jahl ya'ni uning nomi Abu Jahl bilan keyin mashhur bo'lgan. O'zi donishmandlik otasi edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni jaholat otasi deganlar. Qur'oni Karim Peygamber aleyhissalatu vesselam'ga tuhmat qilgan, u kishini yo'llariga qarshi chiqqan ba'zi odamlarni haromi degan Qur'onda. Otullim ba'da zalika zanim degan. Otul bu qo'pol degani. Ya'ni batxul qo'pol odamga otul deyiladi. Ba'da zalika zanim, ana undan keyin haromi degan. Ba'zi o'rinlarda Alloh subhanahu va taolo qiradatan xosiin degan, xor holdagi maymunlar degan, ularga aylantirishligi haqida aytgan. Eshitib turib quloq solib tushunmagan odamlarni gapirsang tilini osiltirib, yana savol bersang javob bermasdan, yana eski gapini qaytarib turaveradigan,
yani savol bersang yana javob bermasdan yana eski gapini qaytarib turaveradiganlarni tilini osil turib turadigan itga o'xshatgan. Agar inta truku yalhas agar tark qilib qo'ysang ham tilini osil turib turaveradi. Quvib yuborsang ham tilini osil turib turaveradigan kalp degan Qur'on it deyapti insonni. Yani bunga o'xshagan narsalar bor. Yani mol yo'ldosh Abu Hurayra radhiyallohu anhuni fake profil deyapti, yolg'onchi deyapti, Umaviylar uchun hadis to'qib bergan kazzob deyapti. Bu mana shu gapi bilan Qur'oni Karimning ta'rifiga ko'ra haromi odam. Sahobani haqorat qilyapti. Sahobani haqorat qilgan odamni biz eng yengil gap bilan haromi deymiz. Chunki sahobani haqorat qilishga hech kimning haqqi yo'q. Biz uni haqorat qildirib qo'ymaymiz. Endi qaytamiz. Arabchani bilasizmi yo'qmi? Demak, Arabchani bilasizmi yo'qmi? İslam dinini fundamenti hisoblangan Qur'oni Karimda sizning nazariyangiz bo'yicha odamlarni kamsitish, ularga qo'pol muomala qilish ruxsati bor. Sizning nazariyangiz bilan. Yo'q, unaqa emas. To'g'rimi? Yo'q, unaqa emas. Odamlarni emas. Odamlarni emas. Bu yerda nima? Siz haqorat qilayotgan odam fiziologik odam emas. U mutlaq odamga kirmaydi-da, ya'ni mutlaq hamma axloqli odamlar jumlasiga kirmaydi. Jins ma'nosida odam, Qur'on ham ularni itga o'xshatar ekan, haromi valati zino der ekan, jins ma'nosida odamma aytibdi. Jahannamga kiradi der ekan, Abu Lahabning xotinini, ayol kishini jahannamga kiradi deyapti. Xoyina derken Nuhni ayolini xoyina deyapti. Qur'on bu narsalarni aytar ekan hamma ayollarni so'kayotgani yo'q, hamma ayollarni kamsitayotgani yo'q. Xoyinlarni tanlab aytibdi. Mana bu ishni qilgan odam xoyin va mura'atuhu va mura'atuhu hammalatal xatob xotini yelkasiga o'tinni ko'tarib kiradi jahannamga. Sayasla naron zata lahab o't egasiga o't kiradi. Kim va mura'atuhu xotini ham hammalatal xatob o'tin ko'targan holda daraballohu masalan lilladina kafaru imro'ata nuhi va imro'ata lut kanata taxta abadayn min ibadina solihayni fakhonata huma degan kofirlar uchun ikkita ayolni misolini keltiradi Alloh taolo bittasi nuhning ayoli ikkinchisi lutning ayoli ikkalasi bizni solih bandamizning qo'l ostida edi. Ayol kishi erining qo'l ostida ekanligini Qur'on aytadi bizga. Biz agar ayol kishi erini qo'l ostida degan hadisni keltirsak, ana ayollarni kamsitayapsanlar hadisda deydi. Ha Qur'onda taxta ya'ni ikkita solih bandamizning qo'l ostidagi ayollarida deyapti. Fahonatahuma ikkalasi ham keyin ikkita eriga xiyonat qildi. U xiyonat qilganligini Qur'on xoyinlarni o'zini aytayapti, butun ayollarni emas. U itga o'xshatilgan odam hamma odamlarni haqorat qilgan bo'lmayapti, jinoyatchilarni haqorat qilyapti. Haqorat emasda bu. Aynan ularni bor sifatini gapirish. Mavzu boshqa yoqqa o'tib ketib qoldi. Endi iloji bo'lsa, men iltimos qilaman admirlardan. İltimos qilib o'tirib so'rayman. Mana shu, mana shu Muzaffar degan bolani noto'g'ri sizga hech kim huquq bermaydi. Aynan Qur'oni Karim islom dinining butun boshli fundamenti va asosi hisoblangan Qur'oni Karim hech qachon hech kimni kamsitishga yoki haqoratlashga yoki boshqa bir jonzotlarga yarasha sifat berishga hiç kitap peygamberlerge ham razı Hüseyin'e vermegen. Siz ya, ise... Yok, Karen Abbas. Siz makılmayı durun. Bu adam mutlaka notoru gepir yaptı ve özünün notoru gepirgenini çetten siz mi yaptı? Hop, doğrusunu size et vereyim. Siz ten oluşingiz gerek. Kur'an-ı Kerim'ni mutlaka noto'g'ri tarjimasini talqin qildingiz va mutlaqo bir o'zingiz yaxshi tanishingiz yoki tanimasligingiz muhim bo'lmagan bir odamni bir hayvon sifatida
haqorat qilishga urindingiz. Bu sizni aslida hech qanday bir oliy islom dinini bir oliy xulq din deb ta'riflasak, sizni hech qanday bir islom diniga taalluqli shaxs emasligingizni tasdiqlab beradi. Oho, sizga vahiy kelib boshladi shekilli. Bu odamga vahiy kela boshladim, bolalar. Savolga javob bermayapsiz-da, arabchadan o'sha narsalarni tarjima qilardik. Siz arabchani tushunganingizda demoqchi edik. Yo, noto'g'ri qilyapsiz, deyapti-da. Noto'g'ri qilganim, masalan, men hozir bitta gap gapiraman. Masalan, deylik, comment t'appelles-tu? Je m'appelle Abor, dedim. Misol uchun fransuzcha gapirdim. To'g'ri gapirdimmi? Fransuzchani bilmagan odam bilmaydi, to'g'ri gapirdimmi, noto'g'ri gapirdimmi? Albatta. Fransuzchani bilsa aytadiki, aka to'g'ri gapirdingiz, falon, mana bu harf sal xatoroq aytdingiz deydi. Yoki bitta inglizcha she'rni aytib, ma'nosini aytsam, to'g'ri aytganmanmi yo noto'g'ri aytganmanmi? Buni ingliz tilini bilgan odam biladi. Bo'lmasa nima bo'ladi? Bilmagan odam nima qiladi? Masalan, mol yo'ldosh sahobalarni haqorat qilib Qur'onni tarjima qildi. O'zi to'g'riroq ko'chirgan. O'shani turklardan, ya'ni Ihson Elojikdan, keyin mana bu bir kitob shunaqangi xoin xiyonat qilgan ilohiyotchilar bor. Shulardan ko'chirgan. Qarang. Bu Muzaffar o'sha joydan o'qib berib, uni to'g'ri deyotgan bo'lsa, Qur'ondagi Tavba surasidagi oyatga o'zi tushib turibdi. Ittahadu ahbarahum va ruhbanahum arbaba min dunillah. Allohning kitobini qo'yib, kamolni gapiga ergashib bilgan odam bo'lib chiqyapti bu. O'zini liderini iloh qilib olgan odam bular. Yana qarshisida turgan odamga Qur'on yetadi degan gapni gapirishini o'zi qiziq. Svet yoqib qo'yinglar hammasini. Bu oyatni o'qisa, oyatni o'qib ma'nosiga yaxshilab nazar solsangiz, aslida bular o'zi mol yo'ldoshni iloh qilib olgan. Sahobani haqorat qilyapti u. Uni haqoratini ko'rmaydi bular. Uni qilgan haqorati uchun men buni inson sifatida, ya'ni Odam alayhissalotu vasallamni avlodi sifatida e'tirof qilsam-da, axloqini, fe'lini moldan past deb bilaman. Qur'oni Karimning ta'biri bilan aytganda, it fe'l deyman bularni. Og'zidan inson, ya'ni og'ziga olishi mumkin bo'lmagan narsalarni gapiradigan darajada sharafsiz odam. Bularga bo'laveradi. Bular buni ko'rmaydi. Nimaga? Chunki mol yo'ldoshini bular ahbor qilib olgan, ruhban, arbob qilib olgan. O'zlarini liderlari qilib olgan. Mayli, darsni davom ettirsin. Men bitta joyga savol berdim. Bitta sunnat inkorchilarining tarqatayotgan shubhalari to'g'risida kimda savol bo'lsa, gaplashsak. Men bittikda masalani ochmoqchi edim. Biz vaqtimiz bo'lmayapti-da, lekin inshaalloh bunga keltirib beramiz ba'zi narsalarni. Bormi? Bu qochib ketdi shekilli mana bu Muzaffar. Yo'sh o'tdimi? Ketdi-da u, lekin bu yerda inkorchilardan boshqa hech kim yo'q-ku. Savollar bilamanki, endi taxminan bilish mumkinki, ular haqida kuzatmaydi-da, biz davlat teoriyada ko'p odam. Shuning uchun ular haqida savol bo'larmikan, bitta ochib ko'raman, mayli. Yangi ko'targanlardan. Abu Abdulloh do'stim, shu mavzuda savolingiz bo'lsa bering. Abu Abdulloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ustoz, shu mavzuga aloqasi ozginacha bor, qodiyoniylar haqida. Bahs. Sizda boyagi nosda eshitdingizmi yo'qmi, chiqib ketganingiz menimcha. Bu auditoriyaga savol bergandiki, tahrim surasini avvalgi oyatlar haqida. Ya'ni Imom Maturidiy rahimahullohda tafsirida tafsir hilolda keltirilgan ya'ni tafsirda aytish joiz emasligi haqida. Nima edi? Voqeani, ikkita voqeani, asl voqeasini. Asl voqeasi, xo'p. Shunda o'sha
Tavilotul Kur'an'da nima deyilganini so'ramoqchiman. Xo'p, Tahrim surasi, hozir ochaylik. Tahrim nechinchi sur oyat? Shu birinchi oyatda, birinchi, ikkinchi, uchinchi. Xo'p, tafsir hilolda nima deyilgan ekan? Ya'ni asl voqeasi keltirilgan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan asl voqeasi Oysha onamiz va hadis sharifdagi, xo'p. O'sha voqeani ya'ni bu voqeani aytish joiz emasligi, ya'ni ikkinchi qismi ham borki bu voqeani, ya'ni Moliya onamiz haqida. Xo'p. Xo'p, mana tafsir anaqani ochdim, Tavilatul Qur'onni. Bu yerda İmam Maturidi rahimahullah aytibdilar. A'udhu billahi minash-shaytanir racim. Ya ayyuhan-nabiy, lima tuharrimu ma ahallallahu lak? Tabtaghi mardata azwajik. Ey nabiy, nima uchun Alloh sizga halol qilgan narsani harom qilib oldingiz? Azvajik mana. Bu yerda juft, ya'ni ayollaringizni roziligini istagan holda. Azvaj kalimasi, azvaj kalimasi juft ma'nosida keladi-yu, odatda erkaklarga xitob qilinsa, xotinlari nazarda tutiladi. Mana mol yo'ldosh inna min azvajikum va avladikum aduwwan lakum fahdaruhum oyatidagi azvaj kalimasini ayollarga emas, juftlarga ishlatiladi, umr yo'ldoshga ishlatiladi debdi. Farazan ushnaqa bo'lgan taqdirda ham, xo'p, ayollaringizdan dushman bor deyapti Qur'on. Hadis tarifda ayollar eng katta fitna degan hadisni tanqid qilaman deb, ya'ni fitna kalimasini imtihon desangiz, hadis to'g'ri chiqaveradi. Lekin azvaj kalimasini, yo bu ayollar haqida erkaklarga xitob, erkaklar ayollarga xitob bo'lganda ishlatiladi deyapti. Xo'p, ushnaqa bo'ladigan bo'lsa, xo'p, ayollaringizdan eng katta dushman bor deyapti Qur'on. Qur'onga ham ta'na qilish kerak bo'lib qolardi unda. Mana bu joyda ham payg'ambar alayhi salatu vasallamga xitob qilib, "Ey payg'ambar, ayollaringizni roziligini istab, Alloh sizga halol qilgan narsani nimaga harom qilib olasiz?" deyapti Alloh taolo. Endi tafsir. Hada fi zohir. Fadi'un. Bu zohirda, ya'ni fadi' degani ya'ni iqob bir ma'noda dakki bi an yuharrimu rasulullohi sallallohu alayhi va sallam ma ahallallohu lahu go'yoki Alloh taolo dakki beryapti aytayaptiki men halol qilgan narsani nimaga harom qilyapsiz degan dakkini beryapti va man qala bi annahu harrama ma ahallallohu lahu faqad qala amran munkira. Endi mana shu oyatdan kelib chiqib, bir kishi aytsa-ki, o'zi aslida Alloh halol qilgan narsani Rasululloh harom qildilar, ya'ni ummatga mutlaq harom qildilar deb tushuntirsa, bu juda ham munkar ishni aytayotgan bo'ladi, noto'g'ri gap gapirayotgan bo'ladi. Walau i'taqada zalika kana kufran minhu. Kim Alloh halol qilgan narsani harom deb e'tiqod qilsa, kofir bo'ladi. Iz zotan من حرم ما أحل الله تعالى كان كافرا. Zaten kim Allah halal qilgan narsani harom deb e'lon qilsa, unda kofir bo'ladi. Va man kana i'tiqaduhu fi rasulillah sallallohu alayhi va sallam hada fa huwa kafir. Kim Allah halal qilgan narsani, halal qilgan narsani Rasululloh harom deb e'lon qildilar degan e'tiqodga borsa, bu ham kofir bo'ladi. Bu nima degani desa, bu joyda payg'ambar sollallohu alayhi va sallam harom deb e'lon qilmaganlarini, ya'ni Qur'oni Karimda nimaga harom qilib oldingiz degan jumlani, mana shunday tushunish kerak. Ya'ni ummatga ham harom qildilar asal yeyishlikni, misol uchun asal hodisasi edi bu. Degan gapni chiqaradigan bo'lsa, mana shu e'tiqodda bo'lsa noto'g'ri. Tafsiri hilolda nima debdi? Tafsiri hilolda o'zlariga harom qilib olganlarini, ya'ni o'zlarini, bitta harom
hukmi manada emas, mahrum manasıdır. Qaytib yemayman degan manada. Mahrum, haruma, mahrum o'zi o'zini undan uzoq tutish, ya'ni ihrom bog'lagan odam o'ziga nimani harom qilib oladi? Er-xotin munosabatini harom qilib oladi. İhram bağlaydı, umranı yok ki hacını, niyetini kıladı. Halal ayalı haram buladı onge. Bütte Allah halal kıyandan sana haram kıvarış var mı? Yok. Ondan özünü mahrum kılış var. Bana şu manasını urgu bir yaptı bu kişi. Kala Abu Bakr al-Asam dellet hadihil aye ala enne leysa li ahadin en yuharrime ma ahallallah ta'ala. لأن الله تعالى منع رسوله عن ذلك. Bunu Abu Bakr al-Asam aytgan ekanlar ki, bu ayet yani hiçbir insanın hakkı yokligiga, yani Allah halal qilganlar sana haram deyişlikke hiçbir insanın hakkı yokligiga dalil bo'ladi. Devamı da yani keltir yaptırar. Lakin an amra indana laysa ala ma zannuhu Abu Bakr wala ala sabaq ilayhi wa huwa ba'dul juhal anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam harrama shay'an ahallahu Allah ta'ala wa ma tawahhama hadha bi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam faqad hakama ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bil kufri. Ana man yuqorida aytib qo'yibman, o'sha avval o'qigan narsam esimga tushgan shaklida xuddi men aytgan gapni gapiryapti. Ya'ni bizning nazdimizda deyapti. Bu yuqoridagi odamlar o'ylaganchalik Alloh halol qilgan narsani Rasululloh harom deb e'lon qildilar degan jumla xato deyaptilar. Bunaqa harom qilib olganlari yo'q. Ba'zi johillar bu gapni gapiradi. Nima emish? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir narsani harom qildilar. Allah onu halal kıyanıdı. Dip. Şimdi, ta'viluhu indana, vallahu alam, ala vecihayni. Bu ayetinin ta'vili, yani tafsiri, bizden nazdımızda iki vecihten tafsir buladı. Ahaduhuma, birincisi. Anne tahrime ma ahallallahu ta'ala, huwa an ya'taqida tahrimel mahallali ve tahlilul muharram. Muhallel, muharram. فيما حرم الله تعالى مطلقا فمن اعتقد تحريمه حكم عليه بالكفر. Birincisi, Allah haram kılgan narsani Allah halal kılgan narsani haram kılış, bu halalni haram, haramni halal kılışga e'tiqod bilan bo'ladi. Allah mutlak haram kıyan narsanı halal kılış, halal deb itikat kılışı bilen boladı. Kim bana şu itikatge amal kılsa, şunge itikat kılsa, onu kafir deb hüküm kılınadı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lem ya'taqid tahrime ma ahallallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem asalını özlerge haram kılıp olarkenler, onu haram deb itikat kılmadılar. İtikaden bu haram diye etkenler, özlerini mahrum kuvar yaptılar. Ya yemeyim ben bundan keyin diye yaptılar. İz zaten lem yara cima'ahu aleyhi muharramen. Bu da cimane. Yani ir-hatun münasebetlerini yani haram deyip itikad kılıyetkenleri yok. Bu da yakınlaşmayman degenleri de bel imtana'a anil intifa'i biha bil yemin. O ayoldan indi cinsi münasebette buluşlikini özlerine man koyuyordular. Yani manfaatlanıştırdan özlerini tosu yaptılar. Vel hürmetu leti tethbutu bi sebebil yemin. Özlerini mahrum kılıçları kasam sebepli sabit bulu yaptı. Lem tekun min fi'lil ademi. Yani insaniyet fiilini man kılıçı yoktu. Yani insani narsani mesela er bilan xotin o'rtasidagi munosabatni mutlaqo yo'q, harom deb e'lon qilish yo'q edi. Va in sabatat bi mubasharati sabab minhu kat tahrimi bit talaqi va bi ghayrihi min al asbab
فإنما تثبت من الله تعالى عقيب مباشرة الأسباب من العباد وكسائر الأحكام كيف وإنه باليمين لا تثبت حرمة نفس الفعل. Odatda bir narsani qasam ichib shu ishni qilmayman desangiz u mutlaq harom bo'lib qolmaydi. Qasam sababli bir sabab bilan sodir bo'layotgan narsa u mutlaq harom e'tiqodidagi narsa bo'lmaydi. Qasam sababli masalan siz o'zingiz ham qasam ichishingiz mumkin. Palonchiga gapirmayman deb qasam ichishingiz mumkin. Gapirish harommi shu bilan? Yo'q. Qasam sababli siz bir narsani qilmasligingizga ya'ni mavzu bog'lanyapti xolos. Hop. Va innahu bil yamini la tathbutu hurmatu nafsul fi'l. O'sha ishning o'zi qasam bilan harom bo'lib qolmaydi. O'zini mahrum qilish ya'ni eng soddasi shu. Va innamal muharram min tarki ta'zimillahi ta'ala al-wajib bi sababil yamin. Allohning nomi bilan qasam ichganligingiz uchungina Allohning nomi bilan qasam ichyapsiz. Allohning nomini ulug'ligi haybatidan siz o'sha narsani o'zingizga man qilib qo'ydingiz xolos. وهذا لا يعد تحريم الحلال وتحليل الحرام انا اند بو حلالنا حرام حرامنا حلال قلش بابدان ماس بو بنده سنال ميده ولو اراد بالتحريم منع النفس عن ذلك مع اعتقاده بكونه حلالا ان يكون قصد به قصد تحريم عينه اگر حرامنا اوزن من قلش يعني اوزن توسش ma'nosi bilan haromni iroda qilsa, buni e'tiqoddan iroda qiladigan bo'lsa, halolni harom, halolni halol qilish ma'nosida, unda o'sha narsani o'zini aynini harom qilgan deyiladi. Bu yuqorida aytganimizdek joiz emas. Faqat yamtani'ul mar'u an tanawulil halol li gharadin lahu fi zalika. Ba'zida kishi halol narsani tanovul qilishdan ba'zi sabablar yuzasidan ba'zi maqsadlar bilan o'ziga harom qiladi, man qilib oladi. Masalan, Alloh taoloning Qasos surasidagi oyatidan keltiryaptilar: "Va harramna alayhi al-maradi'a min qabl." Musa alayhi salatu vasallamni boshqa onalarni emishligidan mahrum qilib qo'ydik, harom qilib qo'ydik deyapti Alloh taolo. ولم يرد به تحريم عينه bu onaning sutini emishlik harom degan ma'noni bildirmaydi mana bu oyatdagi mahrum qilib qo'ydi ya'ni yeb ichmadi ularni emgani yo'q wala tahrimu shar'i bu joyda harom shar'i ma'nodagi harom emas izi sabiyu laysa min ahlihi zotan chaqaloq chaqaloq bir narsani o'ziga halol qilish harom qilishlik qobiliyatiga ham ega emas sabiyu وإنما أريد به امتناعه من الارتضاء إلا من ثدي أمه. Yuqorida aytganimizdek. Bu joydagi boshqa onalarni emishni unga harom qilib qo'ydik degani boshqa onalarni emmadi. Oborsa ko'kragini emmayapti. Qolgan ona o'zini onasini emmayapti, olib kelish deyapti, o'zini onasini emmayapti xolos. Fa'ala zalika ha huna. Demak, yuqoridagi ham xuddi shunga o'xshagan. deyaptilar. Tushunarlimi o'zi? Yo, o'qiy beraveraymi hammasini? Ustoz, tushunarli. Kifoya qiladi inshaalloh. Men bitta narsani tushundim bu jumladan. U aytgan gap shunday ediki, men tushunmaganim. U bu voqeani keltirish, ya'ni ibn Tasir rahmatulloh shu voqeani keltirgani xato. Bu kim bu ikkita voqeani keltirsa kofir bo'ladi deganiga tushunmadim. Endi bildimki, sizni o'qib berganingizdan Bu yerda boshqa mavzu boshqa ekan, u shu ilmsizligini yana bir isbotlaganmi deb tushunyapman. Qodiyoniylar bu joyda Allohning rasuli bir narsani harom qilish, harom qilmaslik masalasini ya'ni haqqi yo'q degan da'voni qiladi. Ular o'sha sunnat inkorchilarini dastlabki odamlari. Men avval aytuvdim bir joyda, sunnat inkorchilarining boshlanishi qodiyoniylardan boshlangan. Shunaqa desam, mol yo'ldosh aytibdiki, ular Mahdini tan oladi-yu, o'zini Mahdi deydi-ku anu g'ulom deydi. Ya'ni fahmi farosati o'sha yuqorida aytganimizdek mol fahm bo'lganligi uchun, molni yo'ldoshi bo'lganligi uchun shunaqa tushunyapti-da. Sunnat inkor qilish, sunnatni obro'sizlantirish
ameliyatı, yani operasyası birinci şunlardan başlayan. Ular ne demek başlayan? Mutlak inkar kılıçtan başlamayan. Ular özlerine Gulam Ahmet Kadiyani'ye, yani doğru kimegen hadislerini inkar kılıçlıkke, tavil kılıçlıkke başlaşken. Keyinçelik bulardan acırap çıkan bu sünnet inkarçıları, ondan sonra mutlaka inkar kıpkı yakalayalık deyip başka tamam götüp etken bunlar. O şu sebepten bunların başlanışını şunlar değildi. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an-ı Kerim'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin haram kılıçlık hukukları var mı? Özlerini. Allah haram kıyanlar sana halal kımıydılar. Allah halal kıyanlar sana haram kımıydılar. Hüküm şer'i tura uğradı. Lekin Allah haram kılmagan, yani halal deyip elan kımagan o, Allah da Allah özü haram deyip elan kımagan. Narsalarını haram kıla aladılar mı dese, haram kılıç hukukları var. Mesela eşek göğsünü haram kıyanları malum meşhur Tebük gazatıdır. Ve bu Kur'an'da var mı dese, Kur'an'da var. Allah Teala aytadı ki müşrikler bilen karşı ceng kılın hatta ular yudinuna dinallah Allah'ın dini bilen dinlen güllerice ya ki deydi çıkıp gitsinler ya ki Allah'ın dini bilen din kabul kıl güllerice çekereni yani Kabe-i Muazzama haram hududdan çıkıp gitmiştik ki Allah'a kadar. Mana shu joyda Alloh taolo aytadi ki hatta yuharrimullohu va rasuluhu keladi. Ha? Hatta yuharrimu Allohu va rasuluhu. Alloh harom qilgan narsani harom, Rasululloh harom qilgan narsani harom demagullaricha. Mana shu ma'noda avkaman qol oyat bor. Allah'ın Resulü haram kıla alıştık hukuku barlığını Kur'an bizge ispat kıladı. Bana şunlar sana inkar kılış için, bunlar iştaniye ın kılıp ölüp kagen gulam var. Hadır şunu reklamayayım kılış yaptı. Keçe ben telefon kıldım. Kadiyani ileri cemaatige. Bunlar Facebook'ta target yakışıp doğucu. Facebook'ta targetini yakışıp, targetke pul tölep, Kadiyaniylikni reklamasını Özbekçe'de başlaşıptı. Telefon kıldım, Abrar Muhtar Aliyman dese, hani o telefon uyadığı balonu kuldan telefonu şüp etti. O mecburu cevap verişlik ki, işten hayda var yaşadı bu mesele. Kup koyamaydı telefonunu. Arası abardım kullas, yazıvagen ben, nasıl bu su koyamam onu. Bunlar yalgancı adamlar, pul bilen misyonerlikini başlaştı. Kadiyaniylik güruhu, misyoner güruh. Bunlar özünün misyonerlikini başladı. O şey misyonerlik bilen dininin tarikatış hareketi de. Ularını her bitti hareketine karşı turuş biz için şaraf dostlar. Hop. Yani kimde şun yokuşu gen savaş var? Esselamu aleyküm. Aleyküm selam. Rahmetullahi ve barakatuhu. Aleyküm selam. Rahmetullahi ve barakatuhu. Başka çorak pul meselesi de sorulmak. Bir biraderimiz ciğerine pul karşıya bir geneken yani son pul. Şimdi bu ciğerini Rusya'ya geçip her ayda meyde kılıp iç kılıp melun bir müddette kaytaraman degan ekan endi birodarimiz vaqt o'tishi bilan inflyatsiya nima bilan pulni qadri qochadi o'shani dollarga nima qilib qo'ysak bo'ladimi so'mni ya'ni dollar qilib olsam bo'ladimi degan savol bilan qiziqayapti. Yo'q bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Pul so'mni dollarga aylantirib qo'ysa riba bo'lib qoladi. Riboga nasiya ribosiga yo'l ochilib qoladi. O'shuning uchun qilmaslik kerak bunday. Buni ko'p aytuvdik. Rahmat. Xo'p. Bir oyat bor edi. Shu oyat to'g'risidan Muzaffar qochib ketdi. Shu bilan o'zi menimcha bularning hammasi o'zi qochadi.
mol yo'ldosh hammasi qochib ketyapti meni ko'rganda deb o'zini sahifasida somondan yasagan haykallariga maqtanib yuribdi ekan. Bismillah. Somondan haykal yasab olib, o'sha haykallarga qalayman, zo'rmanmi desa, haykallar indamay tursa, ana ko'rdinglarmi, zo'rman deyapti ekan. Hozir men bir oyatni tafsiri haqida savol bermoqchi edim Muzaffar junublariga. U kishi menimcha g'usul qilgani ketdilar qo'pqonlaridan. Bular shunaqa do'stlar. Bular ilmiy bahsga ro'baro kelolmasligini o'zlari yaxshi bilishadi. Faqat uzoqdan turib akillashadi xolos. Va ma atakumur rasul. Shu oyat haqida mundir singil qilibdi. Men sizlarga bu oyat haqida ba'zi gaplarni aytib beraman. Buni Qur'onga ham bular iymon keltirmaganini, bular iloji bo'lsa Qur'onni ham o'zining aqliga bo'ysundirishga harakat qilganligini isbotlab beraman. Hashr surasi 7-chi oyat to'g'risida biz ahli sunna val jamoa muntasiblari har doim aytamizki, sunnatning, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislari ham, sunnatlari ham islomning manbalaridan hisoblanadi deymiz va Hashr surasidagi 7-chi oyatni boshqa oyatlardan tashqari dalil keltiramiz. Va bu dalilni keltirar ekanmiz, odatda jumlaning oxiridagi وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب oyatini keltiramiz. Oyati nima deyapti Alloh taolo? Rasul sizlarga nimani olib kelsa, nimani, ma kalimasi nimaniki deyapti. Olib kelsa, uni olinglar. Fakhuduhu, o'shani olinglar. Va ma nahakum anhu. Rasul sizlardan nimani nahi qilsa, qaytarsa. Demak, payg'ambarni bir odamni bir ishni qilma deyishlik huquqi bor. Naha. Naha nahyun ya'ni nahi qilish, qaytarish. Qaytarsa anhu undan fantahu qaytinglar. To'xtanglar. Ottaqulloh, Allohdan qo'rqinglar, innalloha shadidul iqob. Mana shu oyatni gapirsa, bu molni yo'ldoshi it emas, besunnat nima deyapti ekan? Oyatni boshida fay haqida gap ketyapti. Fay degani ya'ni bir jangda tushgan o'lja. O'ljalarni taqsimoti haqida gap ketyapti. Uni bekityapsanlar, deyapti. Yo, bekitganimiz yo'q. Men masalan shu oyatni o'qiganda buni doim aytganman yuqorisini ham. Faqat bu aytayaptiki, bu oyat g'animatlarni taqsimlash haqida deyapti. G'animatlarni taqsimlash borasida payg'ambar sizlarga nimani bersa olinglar g'animatlardan, nimani bermasa olmanglar. Nimaga uni yoqni bekityapsan deyapti. Endi mana shu ma'noni o'zigagina tegishli bu oyat desak, Qur'on nimaga aylanib qoladi? Tarixiy kitobga aylanib qoladi. U mol yo'ldoshni, ya'ni it emas yo'ldosh, molni yo'ldoshi besunnatni aytgan ma'nosiga ko'ra Qur'on tarixiy kitob bo'lib qoladi. Hozir amal qilinmaydigan kitob bo'lib qoladi. Nimaga? Hozir bizga Rasul nimanidir olib kelmaydi endi. Hozir bizga Rasul nimanidir qaytarmaydi. Yo'q, payg'ambar alayhissalotu vasallam dunyodan o'tganlar. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ Rasul sizlarga nimani olib kelsa o'shani olinglar degani, o'sha faydan, ya'ni o'ljadan nimani bersa olinglar, nimani bermasa olmanglar degan ma'no desa, Qur'onga amal to'xtaydi shu bilan. Qur'on tarixiy kitobga aylanib qoladi. Qur'on ba'zi o'rinlarda mujmal oyatlarni aytadi, ba'zi o'rinlarda mufassal aytadi. Bu joyda mujmal, buni mufassalini hadis keltiradi bizga yoki boshqa oyatlar keltiradi. Boshqa oyatlardan buning mufassalini topamiz, ya'ni buni bayon qilib beradigan, mubayyan qilib beradigan oyatlarni topamiz. Payg'ambar sizlarga nimani olib kelsa o'shani olinglar degani boshqa oyatda laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sizlar uchun iymon keltirgan oxiratga Allohga yo'liqishga iymon keltirganlar uchun Rasulullohda usvatun hasana bor. Go'zal namuna bor. Rasulullohda go'zal namuna bor.
Kur'an'da namuna var deme yaptı. Kur'an zaten Resulullah'ını bizge yetkazgan risalatları, Allah'ın o kişiye yüklegen vazifeleri de, lekin Resulullah'ını özüne eğitti yaptı Allah Ta'ala. Peygamberini özü de bizge nama barakken, usvetun hasene var, güzel namuna var. O kişinin sünnetlerden tapamızın güzel namunanı, Kur'an'ı kattan tapas. Bular Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın poştalyon deydi. Bularını uşa ağ babaları. Poştalyon deydi. Ab kegen Kur'an'ı bergen boldu. Onun vazifesi bitti deydi. Ha Kur'an'ı ne deyipti? Oma ehtekumur rasulü fekhudu. Uşa peygamberge kegen ganimetini buliyetken de nimeni berse alıylar ganimetten, nimeni bermese almayınlar deyipti deyipti. Ha bu bilen Kur'an ne mege eylenedi? Bu bilen Kur'an tarihi kitap gelenip kaladı. Tarihte okuyenimiz buldu. O şey peygamber kegen davurge tekişliydi. Utkete orası kundu. Hadır ne demek? Bu ayet ki hadır kanak amal kılamız. Ve me etekumur rasul. Kanak amal kılamız. Metodologiye gerek. O şey için eytedi ulamalar. Bir sebep bilen nazil bugün ayetler umumge amal kılıçlikini yol, tosalmaydı yolunu. Bir sebep bilen nazil bugün. Ha, ganimetlerini taksimlash uchun nozil bo'lgan g'animatlardan payg'ambar sizlarga nimani bersa olinglar deb nozil bo'lgan, lekin buning ma'nosi qiyomatgacha amal qilinish kerak. Qanday amal qilamiz? Payg'ambar g'animatlarnigina taqsim qilgan odam bo'lmagan. Payg'ambar alayhi salatu vasallam bizga butun boshli dinni taqdim qilgan odam bo'lgan. U zotni olib kelgan zarra qadar ta'limotini olamiz biz. Mana shundan kelib chiqib Imom Molik aytadiki, kullun qawluhu yu'khadu aw yutrak illa sohibu hadhihi al-qabr degan. Har kimni so'zi olinadi ham, tashlanadi ham. Gap yo'q bunga. Lekin bu qabrning egasining hamma gapi olinadi degan. Rasulullohning hamma narsasi olinadi. Wa ma atakum ma butta nakra. Nimayki ma'nosida. Peygamber sizlerden nimeni ki apkegen bosa alıylar. Peygamber sizlerden nimeni ki kaytargen bosa toktaylar. Tafsırlarını hemen çünkü davat kıladı. Kaç tafsırı oku vereyim misal için? Şimdi bunlar bu tafsırlarını okuma. Ha, mal yoldaşı tafsiri var o şu an okuş gereğiydi. Kur'an yeterli bosa. Saval veriyorlar da. Kur'an yeterli bosa. O mal yoldaşka okşagen, edip yükselge okşagen adamlarının neme kereke var bizge? Kur'an'ı özünü okup özümüz manasını düşünüp kete olsaydı bu miydi mi? Neme ki bunlar oraya tıklı yaptı? Neme ki bunlar mana ayeti yaptı? Neme ki bunlar düşündürüşke hareket kılı yaptı? Neme ki? Kur'an yeterli gidiyor. Neme ki bu ayetini düşündürüşke hareket kılı yaptı? Kur'an yeterli düşünüvalış kere gidiyor hamme. Bu anık proyekt dostlar, muradarlar. Bunlar özü dinsiz adamlar. Müslümanmaz. Müslümanmaz. Kemal, Edip Yüksel. Bunlar Kur'an'ı inkar kıyan adamlar. Sünnetini inkar kıyan adam zaten dinden çıkadı. Kur'an'ı özünü inkar kıyan adam Edip Yüksel. Bunlar dinden çıkıp olan adamlar. Hop. Kavluhu. Ve mâ âtâkumur rasûlu fekhudûhu. Ve mâ nehâkum anhu fentehû. Ey. Mehme amarakum bihi faf'aluhu. Mehme nehakum anhu fajdanibuhu. Fe innehu innema ye'muru bi khayrin ve innema yenha an şerrin. Böyle. Bu tafsir İbn-i Kathir'in tafsiri. İbn-i Kathir bilen mal yoldaşı yanmayan koyu bu meydi de yani özeyme ayeti yaptı. Paşalar basıp gitti mi ne ofisim mi deyipti. Çünkü necasat bugünü için etrafı ki paşa geledi ozu. Başka yani canzat gibiydi. Biz İbn-i Kesir Rahimahullah'ın yanına bunu koyamayız da farazan deyin. Ben şimdi tavuğa kılıp eğitemem. İbn-i Kesir Rahimahullah'tan özür soracağım halde. Özür şimdi size aldığınız gibi şunu ten koyuşluk ozu nalayık da. Lakin farazan yani fantaziye kıp göreydikçe İbn-i Kesir'e yapın alamızın bunu mu? İbn-i Kesir ayet yaptılar. Kavluhu Allah Ta'ala ayet dedi ki Resul sizler kendime ne alıp kilse alınlar.
Rasul sizlerden nimani qaytarsa qaytinglar. Ay nima degani bu desa, mahma amarakum nimaniki sizlarga buyursa fa'alu uni qilinglar. Va mahma nahakum anhu nimadan sizlarni qaytarsa fajtanibuhu undan ijtinob saqlaninglar, to'xtanglar. Fa innahu chunki payg'ambar yaxshilikka buyuradi, yomonlikdan qaytaradi. Endi buni mana shu tafsirni Ibn Kasir o'zining arab tilini bilish xususiyatiga, qobiliyatiga suyanib aytib olayotgani yo'q. Ibn Kasirning bu tafsirni aytishdan ya'ni ilmiy makonati buni kim aytganligini ko'rsatib berishligida. Sanat masanat shaxslarni keltiradi. Buni qattan olib gapiryapsiz bu gapni deb so'rab qoladi. Masalan, mol yo'ldoshdan so'raylarchi, sen qattan olib gapiryapsan deng, men o'zim aqlimni ishlatdim deydi. Ve Kur'an'da aklini işlet degen ayetler, o Arap dilini bilmesen, Arap dilini örgen manasındaki ayetler de var. Ha Kur'an'da semi'na ve ata'na kegen. Eştik, itaat kıldık deyip kegen. Eştik, ya aklımızı işlettik demegen Kur'an. Aklını işletişliğinin özünü oranı var. Aklı kuşu cayda adam hadirgi geplerden aklını işletedi. Ha deydi ben mal yoldaş geri geçemem mi deydi. Ondan göre deydi sana da var Peygamber aleyhissalatu vesselam'ge ulengen zatlardan işlemem mananı deydi. İbn Kesir eytiyatlar. Kale İbn Ebi Hatim. İbn Ebi Hatim eytiyatı. Haddesana Yahya İbn Ebi Talib. Haddesana Abdülvehhab. Haddesana Sa'id. An Katadeh. Anil Hasanil Avfi. An Yahya İbn Cezzar. An Mesruq, Mesruq tabiillerden. Kale, Ca'et imra'atun ila ibn Abbas. Mesruq ibn Abbas'ın şagirdlerden buladı. Yani karayın, sanatını karayın. Bunlar trik adamlar. İbn Abbas'ı tanıyımız, Mesruq'unu tanıyımız. Yahya ibn Cezzar'ı hamiyem tanımaydı. Katada'nı tanıyımız, Said'ni tanıyımız, Abdülvahab'ni tanıyımız. Yahya ibn Abi Talib bular haqida alohida manaqiblar yozilgan. Bu shaxslarni qatta qachon tug'ilib, qachon yashaganligi haqida hamma ma'lumotlar bor. Bularni silsilasini o'rtaga qo'yib qo'yibdi Ibn Kasir. Shaxsan meni gapim demayapti. Mana sanad deyapti. Masruq aytayapti. Bir ayol Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ning oldilariga keldi. Faqolat aytdiki, balag'ani annaka tanha anil washimati wal wasila. أشيء وجدته في كتاب الله أو عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بلى شيء وجدته في كتاب الله وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم بر أيال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أولدلارغا келип айттики منگا بر خبر келди ки я Абдулла сиз вошима яъни татировкадан одамларни қайтариб келамисиз vasile, saç ulaşlikten adamlarını kayteri etken ekensiz. Kımaların bu işini diye etken ekensiz. Hop. Allah'ın kitabı da, ya ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şu manada birer narsa var mı özü topken misiniz? Deyip soradı. Abdullah ibn Mesud ettiler ki, ha dediler. Ben kitaptayım bunu topken ben, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'denem bu hakkıda benim haberim var. Qalat ayol aytdiki vallohi laqad tasaffahtu ma bayna daffatay al-mushaf fama wajadtu fihi alladhi taqul men dedi ikkita mushafning ikki beti ya'ni sahifa boshidan ikkita orasini o'qidim hammasini o'qidim siz aytgan gapni topa olganim yo'q dedi Abdullah ibn Mas'ud aytdilarki fama wajadtu fihi فما وجدت فيه وما فما وجدت فيه وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا سن قرآن الكريم ده رسول sizlarga nimaniki olib kelgan bo'lsa olinglar rasul sizlardan nimaniki qaytargan bo'lsa qaytinglar degan oyatni topdingmi dedi qolat bala ha topdim dedi qola Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanha anil vasilati vel vashimati ven namisa. Ha Peygamber aleyhissalatu vesselam da ben özüm işitken ben. Resulullah ettiler ki, kaytardılar ki, saç ulaşlıktan, tatirofkeden ve dişlerinin orasını kesişlikten kaytardılar.
Qalat fala'allahu fi ba'di ahlika. Xotin Qaysar bor ekanda aytdiki, sizning ayollaringizdan ham shunaqangi tatirovka qilgan, sochini ulagan, tishini orasini ochganlar bo'lishi mumkin dedi. Tan olmayapti. Deganda qola aytdilarki, fadxili fanzuri. Kir ayolimni oldiga, ko'r qani dedilar. Haligi xotin kirib ketdi va ularga kirib nazar soldida qaytib chiqdi. Qolat aytdiki, ma ra'aytu ba'san. Sizning ayollaringizda bunday narsa yo'q ekan dedi. Faqola laha, unga Abdulloh ibn Mas'ud aytdilarki, ama hafiztu vasiyyat al-abd salih ve ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum anhu. Men sizlarni qaytarib o'zim ishni qilamanmi degan solih bandaning gapini eshitmaganmisan yoki yodlamaganmisan dedi. Bu hikoya o'sha sunnat inkorchilariga ya'ni o'zi yetarli dalil. Ko'p gapirishlikka asli hojat yo'q. Ora-orada gapirib ketyapmiz. Bu o'sha Muhammad Solih buni zo'rlab, keyin taloq qilib olgandan keyin buni alamidan Yevropaga borib olib, nima qilishi bilmasdan, menimcha juda katta ehtimol bilan o'sha Turkiyadagi zo'rlangan paytida bu sunnatni tark qilgan. Kimdir jinoyatiga qurbon ketgan odam bu. Ya'ni zo'rlash, taloq masalalari do'stlar, qo'shtirno ichida majoz ma'nosida tushunasizlar. Bular shu zo'rlangan odamlar. Bobo Murod Abdulla ham zo'rlangan. Kamol yo'ldosh ham zo'rlangan odamlar. Bular o'sha zo'rlangandan keyin alamini nimadan olishi bilmasdan islomni noto'g'ri tomonga burish uchun harakat qilayotgan odamlar. O'sha mabodo va ma atakumur rasulu fakhuduhu oyati haqida mabodo yana shunaqa gap so'z chiqadigan bo'lsa, savol beringlar unga. Qur'on tarixiy kitobmi? Qiyomatgacha amal qilinadigan kitobmi? Agar qiyomatgacha amal qilinadigan kitob bo'lsa, va ma atakumur rasul oyatiga, rasul sizlarga nimani olib kelsa olinglar degan oyatiga qanday amal qilamiz deylar? Javob beramanki, javob bera olmaydi. Yo, bu tarixiy kitob deydigan bo'lsa, unda o'ziga o'zi javob bergan bo'ladi. Zotan bular o'zi kitobni tarixiy kitobga aylantirish harakatida. Qur'ondan amalni yo'qotish harakatidagi odamlar. O'shaning uchun xurufu muqattaotlarga urg'u berib, uni bunga, buni unga ulab odamlarni boshini yangitib yuribdi xolos. Qur'onda bularda na bir adolat mavzusi, na axloq mavzusi yo'q. Ayollar haqida azvajikumni juft debdi. Xo'p, Qur'onda nima kelgan? Nisa hukm kelgan. Qatti kelgan Nisa surasida. Nima deb kelgan? Nisa hukm harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum. Ayollaringiz, e'tibor bering, Qur'onning xitobiga e'tibor bering. Ayollaringiz sizlarni ekinzorlaringiz deyapti. Kamsitish bormi bularni mezoniga ko'ra? Ekinzoringizga xohlagan tarafdan kelavering deyapti Qur'on. Fa'tu harsakum ayollaringizni ekinzoringiz deyapti Alloh taolo. Ekinzoringizga xohlagan tomondan kelavering deyapti. Endi feminist ayollar chiqib olib aytadimi? Nimaga men ekinzor bo'lar ekanman ayol, erkagimmi? Nimaga men ekinzor ekanman? Nimaga menga xohlagan tomondan kelar ekan? Deb e'tiroz bildirishi mumkinmi? Mol yo'ldoshni mezoni bo'yicha e'tiroz bildira oladi. Biz aytamizki, yo, ayollari deymiz, Qur'on shunaqa bizga ta'rif qildi deymiz. Bunda ham utopika kirib qolgan. Faqat ma'noni oxirigacha bormasdan odamlarni fikrini chalg'itish uchun nimanidir gapirish kerak-da deb gapirib o'tib ketyapti xolos. Mana shuni bildirib qo'ymoqchi edim. Do'stlar, sunnat inkorchilari qochgan bo'yi qaytib kelmadilarmi? Agar qaytib kelmasalar, 9 oydan keyin bu bid'atlariga homiladorliklari ko'rinadi. 9 oydan keyin bularni rasharalari ochiladi, ko'rasizlar. Xo'p, do'stlar. Qisqaroq o'sha Muzaffar degani bilan gaplashish uchun kiruvdik, qochib ketdi. Suhbatni davom ettirib turasizlar, Alloh nasib qilsa, biz yana shunga o'xshagan mavzularga imkon topgan zotni kirib sizlar bilan suhbatlashamiz. Subhanak Allohumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuka va natubu ilayk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
alaykum assalam va rahmatullohi va barakotuh.